O'sha mashhur Matilda shirinligini ideyasi ham o'zimizni "Шоколадный негр" dan olingandi. Uni ustiga oson retseptni tayyorlab ko'rsataman. Tuxum oqini ajratib ko'pirtirib, oz-ozdan shakar solib ko'pirtirishda davom etamiz. Chiroyli bo'lib ko'pirgach, tuxum sarig'ini oz-ozdan solib, yana mikser qilib olamiz. Aralashma ustiga kakao hamda unni elakdan o'tkazib solib, lopata yordamida ko'tarib-ko'tarib aralashtiramiz. Biskvitinglar qolipsiz ham tekis chiqishini xohlasanglar, pergamentni listni faqatgina tek qismiga solinglar. 170 gradusda qizib turgan duxovkada 20 daqiqa davomida pishirib olamiz. Sovigan biskvit chetlarini pichoq bilan yurg'izib, ko'rsatilgandek qilib qolipdan ajratib olib, o'rtasidan bo'lamiz. Endi janona kremini tayyorlab olamiz. Eritilgan sariyog', варёный молоко. Man yaxshi ko'radigan o'sha легенда сладкая коровка сгущёнка si. Bu сгущёнка msiz kremim bomba bo'lmas. Uchta masalliq aralashguncha mikser qilamiz. Eng so'ngida kakaoni elakdan o'tkazamiz va yana mikser qilib olamiz. Biskvitni shirin bo'lmagan oddiy suv yordamida пропитка qilib, kremimizdan solib tekizlaymiz. Ustidan ikkinchi bo'lak biskvitimizni qo'yamiz. Yaxshilab пропитка qilamiz, qolgan krem bilan ustini tekizlaymiz. Yana ham chiroyli bo'lishi uchun ustidan shokoladni qirg'ichdan chiqarib sepamiz. Ta'm og'zingizda qoladigan yumshoqqina shirinlik retsepti tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilishni unutmang.